Bismillahirrahmanirrahim. Sardar ana dostan boru. Qırğızstan Bishkek qozlarını alıp kelyotgan. Ana şunga yana kepti ötken sefergini zotidan ham bo'lakchasi degan kelar uchun. Shunaqa joydan yana yetib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sardar vlogger kanali obunachilari va bizning muntazam kuzatib boruvchi akukalar, qo'ish qozlari, chorva ishqozlari, mana shunday asl Qirg'iziston qo'zi, qo'chqor ishqozlari. Akalar bugun hafta kuniga Çarşamba Murat baş günü hemen yazıya Çarşamba tangi feyiz berekeli olsun diye biz videolarımızın hemen gen vilayeti Tora Qorğan tümeni Qatağan kışlağı yine kimdiki desen Sardar deyin ekelerimiz için inşallah koydu karın yürüsün canı var hangi canı var kulağı yem şapalağda koyuladı afiletken Doston jon akamiz qo'yib bermalar aka. Assalomu alaykum. Charchamay, kayfiyatlar? Rahmat, xudoga shukr. Charchamay aka. Bugunga nechta? Bugunga 70-80 bosh atrofidagi qo'y chiqadi. Bular haqida to'liq ma'lumotni shaxsan Doston jon akadan o'zlaridan berish harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa bittadan tirs-tirs like bosib ko'rasiz. Haqiqiy kamdumba, serigosh, sariq, hali aytadi-yu. Asıl Qırğız qo'y boqaman degan akalarimiz uchun padlisa qurib tarqatib qo'yaveramiz. Hop, aka birinchi partiyamiz nechta? Beydami 35 ta. O'g'ron kamdimmi? Hammasi kamdimmi? 35 bosh. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qaydan yetib keldi? Bular Qirg'iziston Bishkekdan keldi. Bishkek akalar, Bishkek qo'yini o'zi sotadi. Rangi ro'yi sotadi, yuzini tinoligi sotadi. Sifatliligini tortadi akalar. Nimaga? Hali aytadi-yu, o'ylab o'tirmang. Bir qator kelib, ko'rib, o'zingiz guvoh bo'lasiz inshaalloh. Bizning maqsadlar xolis. Xo'p, aka, yebichari sinovdan o'tdi. Yebichari sinovdan o'tgan. Garantiyalarni berasizmi? 10 kunlik kafolatini beramiz. To'liq 10 kun akalar. 10 kun deyildimi? 10 kunga to'lig'iga kafolat beriladi. O'ylab o'tirmang. Bemalol. Bari qo'chqor, ammo quloqi shapaloqday shapaloqday ekan, takida. Dumbasini qarang, hammasi tikka. Men oyoq qo'l uzun, dumba tikka, sergo'sh qanaqasidan kerak? Kam dumba sergo'sh varianti mana. Xo'p, aka, bularning yoshi o'ylay qanaqa? 7-8 oylik atrofida Sardor. 7-8 oylik. Hali qo'pol qaytganda ba'zi bir akalarimiz so'raganda shunaqa vaqt chiqmaydi-da. Masalan, 30-35 ta so'rashadi, mana shunaqa vaqt topib bo'lmay qoladi akalar. So'ramagan payt keladi, aytadi-yu, teskari dunyo degan. Shuning uchun aka, o'ylab o'tirmang. Shoshiling, mana kelganda urib qo'ying. Ertangni kelmaganda keyin afsuslanishni keragi yo'q. To'g'ri gap. Xo'p, aka, bularni bo'yvasi qanaqa chiqadi? Mana сразу uncha ko'r. Tas isboti mana, mana germanoslar qarang. Mana jenvellar qarang. 6-7 oylik atrofida dedingiz-a? Ha. 7-8 oylik atrofida. 7-8 oylik atrofi. Qani, qo'yga yaqin ushlangchi metrda. Ana shunday. 75. Ushlang. Shu. Yetmiş beş. Hacı, müsküldü karım. Yetmiş dört. Hop. Bir sant, yarım sant, dakika bak at. Yetmiş beş. Pilüsü yem var, minüsü yem var. Bola adamı? Bola. 75 pilüs minüs. Tamam. Şimdi hala kopal kayıtken de bunu it. Anı. Bu gışmaz akeler. Doğru düşünün. Gışmaz. Yo ki bu şlake bulakmaz. Yo bir stanoktan çıkadıkken büyümez. Bu trik John. Biz yaratmayalımız. Şunun için hemense bir dey buladıp oynama. 1-2 santimetre plus minus sonrası buladı bunu. Ha peki. Ne olayımız buladı? Narkı da gel. Pulu da. Pul gel. Narkı yolu da. Hıda halası geliştirip vereyemiz. Hani et hadi. Tildi seyret hadi gene ampul. Tildi yeret hadi gene ampul. Pulunu yapayım. Kança. Oldu 2.450.000'e 35 lirasını bir cevabını veren Serdar Bey. 2.450.000'e. Ha, sorasam 50.000'e ötü verersiniz. Bir cevabını alırsa 2.400'den de verersiniz. Doğru mu? Az telefon kısa sen. Ya ben onların ne? Az ver 50.000'e ötü verersiniz. Hop. 2.400'den çüşerdi. Doğru mu? Ha. Dengelin artık kança dostum canım.
Bollar ceyi. Biz gapirib qo'ydingiz 2 million 400 mingni. Qarang kelsin, o'zcha gap so'zi kerak. Hali nima so'ladi akalar? Hali nima? Voy! Unda kelib Dostonbek 35 ta qo'chqoringda o'zim olaman, aka. Nima deyapsan meni? Hammasini o'tib berasan meni, sen nima deysiz? Bor 50. Voy! Mana voy deyishingiz yana. 2 million 300 da. 2 million 300 mingni olasan. Dastap kasi ham ichida. Dastap kasi ham ichida. Ish qilib pichma sovlig'i yo'qmi? Yo'q, qo'chqor. Aka, mana hammasi qo'chqor. Pichim. Hali pichma sovlig'i bo'lsa, agar o'ylab o'tirmang, joyda qolaveradi. Xotirjam, uni qo'ydi, qarang. Hali tarang qo'zi bo'ladi, agar suvsizlangan qo'zi bo'ladi, suvli qo'zi bo'ladi. Aka, mana qarang, mag'rur turibdi, jonivar. Haqiqa mag'rur turibdi, ishonavering. Turuvini o'zi mag'rur ekan, jonivorlar, mashalloh, ko'z tegmasin. Haqiqa, hali uncha munchasini tepaman deb turibdi-da. Xo'p, aka. To'xta. Ha. Hozir optimiga 23 ta. Tanlab olsa-chi. Tanlab olsa 100 ming qo'yilasiz. 24 dan yoqqanini aka. Ajratib olsa, men o'zim tanlab bersam 100 ming mening mana. Nega? Bir akasi deb bersa, o'ylab o'tirma, mana bu yigitga. 100 plus 100 minus. Tamam, boshqa gap kerak. Ey, akalar, bunaqa bunday standartlab terib olish qiyin. To'g'ri tushuning. Standartlab bir g'ildalab terish qiyin. Mana xolis bo'lsa aytsin, bular aka mashinaga kelib parti-parti qillanmi? Standartlanadi akalar, pachkalanadi. Sizga tayyor pachkalangan. Tayyor pachkalangan. Oling imkoniyat, foydalaning. Mana sizga imkoniyat. Yana qanaqasi kerak? Bunday kelib Dostonbek hech kimga aytgani bo'lmaydi uka. 23 dedingu, yana chapcha hayrapayrini o'tib bergan desa, nima deysiz aka? Barakasini bersin. Akalar hech kimga aytgani bo'lmagan. Biz savdo qilsangiz bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. O'tiladi, o'tiladi. Mana asl Bishkek qo'y. Qanaqasi kerak? Telefon qilaverdim. Shoshiling akalar. Kamdumba Sergey Shoryanovni olaman degan akalarimiz uchun. Tirs-tirs like bosib qo'yishni unutmang. Bu birinchi partiyalarimiz. Bundan keyinga ikkinchi podxodlar. Ketdi gunda. Qardo, sen qanaqasan? Biz sariq qo'y bo'lmaymiz o'ziga. Bizga haqiqat tim qoralaridan bo'lsin degan akalarimiz. Shu aka tim qoralaridan. Mana qarang, yurak dumbalaridan. Soni nechta? Soni 30 ta. 30 ta. Bir qora. Sarig'imdan milli. Yashoyligi ham hamma yo'q, bir xilda bular. Birdek. Qorasini ajratib qo'yganman. Mana aka, qorasi ajralgan, sarig'i ajralgan. Eng asosiysi bir qator tepasiga kelib ko'rasiz. Aka, mana qorasini boqing, sarig'ini boqing. Farqi yo'q. Hali rang ajratilmaydi. Rang ajratgan inson yaxshi inson emas deydi. Shunchaki rang ajratilmaydi bizda. Faqat qo'ydi, nimasi bo'ladi? Sifatiga, olgan puliga qarab aytilaveradi deydigan xonasi. Xo'p, aka 30 tasini. Nima deymiz? Ulardimi? Ha. Endi qo'pol qaytganda bitta ikkitasini bo'yini o'lchab olaylik. Hammasi qo'chqormi aka? Shoppachi. Ushlay. Ha, tas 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 ishlayvering. Ishlayvering. Bismillah. 75. 70. Gap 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 kelaver. 78. Gapki. 75. Hop. 75 plus minus. Tamam. Bitta bor aka 70 qolaveradi bizga. Qolgan 75 plus minus olishaveramiz. O'ylanmang akalar. Bir dona bor ekan, shu qolaveradi joyida. 70 ligi qolaveradi. Qolganini olib ketaverasiz. O, qarang, xorozga o'xshaverar ekan, dejanova. O'tta mag'rurda. Mana mana nasllik deydi. Ash qo'ydi oling akalar. Endi qo'pol qaytsak, nasllikka ham bitta qo'ydim, maqtasang, olib chiqib ajratsang, narxi 500 ming, 300 ming, 200 ming ko'tarilib qolyapti sardor degan. Sabablariga ko'ra aka nasllikni qo'ydi, ajratganimiz yo'q. Ochiga men ajratdim. Mana shu nasllikni buni ichida naqd olovsin, bizda anaqaligi yo'q. Natikati gap kerak aka, o'zingiz tanib oling. Shuda naqd ketadi. Ha, bo'ldi, boshqa gap so'zi kerak aka. Shu bitta naqd kelgan, bitta naqd ketaveradi. O'ylab o'tirmang. Mana akalar, dumba tikki raketa. Bundan ortiqdir raketa dumba bo'lmaydi. Xotirjam. Ey! Narxi qanaqa buni? Narxi. Shu gap-gap qaytilmaydi. 2 million 300 mingdan ham ketaveradi. Men bir joyga olib shu akasini bersa, aka mana bu mart gap, o'ylab o'tirmang. Xotirjam. Bir qator 2 million 300 dan ketaveradi hammasi.
O hali yechim. Bir partiya kiygan. Maza. Qorasini ajratib qo'yuvdim. Ha, maza, maza qilavering. Endi hali qo'pol qaytganda Dostonjon aka, xafa bo'lmang-u. Biz YouTube ishga tushganiga 1.5-2 yil bo'layotgan bo'lsa-ki, 2 yildan bir ishlaymiz, mana sen o'zi ochilgandan bir ishlaymiz-da. Qo'pol bo'lsa aytaman. Taniydi sizlar, mana obunachilar. Aka, bitta gapni ayting. Bizda partiya, partiya nima? Tushadi. Tushadimi? Men tushdi. Hammasini bir joyga olasan 50 mingga o'tib beraman mana. Barakasini bersin, o'ylab o'tirmang mana. Akalar 22.5ni olavering. O'ylab o'tirmang. Xotirjam. Bunday kelib Dostonbek Sarixni ham qo'shqinni hammasini bitta video qilib menga tashlab qo'ya. Hammasini o'zim tortaman. Tushundingmi desa, nima deysiz? Telefon qilish bo'lsin, kelishtirib beraman. Barakasini bersin. Akalar mana 60 65 bosh qo'zib bir joyga. Maza qiling. 60 tasini olib 5 ta olmagan qolaver. Mana 60 50 tasini oling 15 ta olmagan sariq qora aralashtirib yo'qmagan chiqarib tushirasiz. Mana sizga imkon. Mana 50 ta pachka pachka qo'y qidirgan ekanmiz uchun. Kamdim biz sergo'sh variantini so'rgan ekanmiz uchun. Yashaylikan bunaqa kichkina melichuda qo'zi emas akalar. 75 uncha-muncha qo'y chiqmaydi. Qo'pol bo'lsa aytaman uncha-muncha qo'y qo'zi 75 chiqish qiyin. Shuning uchun mana siz tayyoringizda turibdi. Metrlab sotilmaydi lekin maza qiling. Bu ikkinchi partiya, bundan keyinga 3-chi partiyalar ketdi. 3-chi partiyalarga bular julli holatda qanaqa bo'lgan sardar degan akalarimiz uchun mana julli variantlari ham bor. Soni nechta kebayda? Soni 45 ta. 45 ta. O'ylab o'tirmang. 45 bosh. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Sog'lig'i yo'q. Sog'lig'i oxirida chiqardi 10 ta bor. Oxirida akalar urg'ochisi ham bor. Oxirigacha kuzatgan akalarimiz uchun qirg'ochilari ham bor. Xotirjam. Ammo 1 2 45 tanchilar 1 2 3 4 5 6 7 8 deganingizda 8 10 ta qora tim qorasidan bor ekan kashtangida. Xo'p, aka bularning yoshi o'yligi? Bularga 8 o'ylang bular, Sardarbek. Hammasi bitta. Tepani 150 tasi bitta bu. 150 bosh bitta o'g'on. Hajjon sog' bo'l. Mana akalar, mana sizga tayyor imkoniyat. O'ylab o'tirmang. Ama bulasın, bunu belen bırakırlar. Aha, yer bonusu var. Yeni ver. O, boy vasıları kana kaç kaldı bu laki? Bu laki 75 plus kavuşu olsun. 75 plus. Hatırcam. Hatırcam. Oyla oturma eker. Benim olalım. Telefon kala kaç kurasız. Hop, eke narh kançadan buladı? Ula narhımız. Oğlum, kuş var gerek. Oğlum, kuş var. Maşallah. Hacı cennet. Oha, turuldu. Akalar endi junini oldirib bersiz, aka junini oldirib qo'shib berasiz, ha? Biroz oldirib beraman. Qanchadan bular? Bularga 2 million 400 dan berishadi, Sardarbek. O'zini qarang. Hajjon, o'yni otga o'xshashini. Bular bir chiqarib chiqqan narxi bilan turadi. 5 5 qashqay. 5 qashqay. Yerlar dalaga haydab ketib qopdi buni. 5 qashqay ekan, 5 qashqay. Hop, aka 2 million 400 dan deysizmi? Ha. Hozir to'xtab turing. Ha. Hammasi bitta 150 tasi bitta kelgan deyapsan. Endi yaxshi-yaxshisini eshit. Yo'q, endi qarab turing-da. Bir savdo, to'g'rimi? Ha. Hozir alamidan qorani ajratdingiz. Buni juni olinmagan. Ha, buni yaxshilarni ajrat qo'yganman-da, endi farqi bor. Yo'q, farqi bor aka, lekin bir savdo bo'lgandan keyin bitta narx bitta joyga tortamasa nima deysiz? Bo'ldi, bitta joyga tortmasa ketdi. Bakasini bersin. Ortiqcha gap so'zi kerak yo'q, aka. Mana bu mart gap. O'ylab o'tirmang. Xotirjam, telefon qalaqa chiqqan aka. U hali qo'pol qaytganda bir qator kelib o'zingizni ko'zingiz bilan ko'rib oling. Bu narx ajratish bo'lmaydi. Xotirjam, telefon qalaqa chiqqan. Voy, 100 ta, 150 ta tortaman, 50 ta tortaman. Rasa qirg'iz qo'ydi, asl Bishkek qo'ydan tortaman degan akalarimiz uchun mana imkoni kattasi. Xotirjam telefon qilavering, o'ylab o'tirma. Bemalol. Buni ham ichidan tanlab olsa qanaqa bo'ladi? Tanlab olsa 100 ming plus 100 ming minus. 100 plus 100 minus. Aylanaveradi, ketaveradi. Bemalol. Quloq qarang, hali shapaloqday shapaloqday ekan, takalar hammasiniki. O, hali ama ama dumbalari hammasiniki akalar tikka-tikka. Quyosh ham chiqib ketdi mana gapingizdan xursand bo'lib ketdi. Narxni oshirmadi Dostonbek deb ketdi. Barakasini bersin, o'ylab o'tirma. Voy! Dastavkachi. Dastavka Samarqandga yetkazib beraman mana. Bitta olsa ham. Yo'q, bitta olsa emas, 5 ta, 4 tadan oshib olsa yetkazib beramiz. Bitta ikkita olsa vodiy bo'ylab qilib beramiz.
Bo'ldi, aka 5-4 ta olsangiz, Samarqandgacha, 1-2 ta olsangiz, vodiy bo'ylab yetib boraveradi. Hammasini olsangiz ham Samarqandgacha yetkazib yuborib beraveradi. Uyog'iga ham bor, faqat telefon qaloqiga kelishib. Kelishib aloqaga chiqsangiz, inshaalloh bo'laveradi. Qorasini olasizmi, sarig'ini olasizmi, farqi yo'q. Ey! Qoralarini, kashtanlarini ajratib topib ketadi. Ey, shunda o'rtasidan bo'lib ketsa ham gap-gap qaytilmaydi. Barakasini bersin, mana bu yetib. Bemalol. Jullarni oldirib, nima qilib beraveradi, olib beradigan ham. 7 kunda 4-chi partiyaga. Akalar, hamma narsani boshi o'g'indi, oxiri ham bor albatta. Oxirlariga mana urg'ochini zo'rlardan so'ragan ekanmiz uchun faqat urg'ochi. Urg'och. To'qochkor qarz olasizmi? Bo'ldi, ichiga qo'shtirib beraman. Qo'shib beraman. Ichiga qo'shtirib beraman. Yosh oylagi. Yosh oylagi ular 3 oy 4 oylik atrofida. 3 4 oylik atrofi. Bo'ylarichi? Bo'ylarimi? 60 plus ga olishib o'tdi. 60 plus. Narxi? Narximi? 1.5 milliondan berib yuboraman. Hammasini bir joyga olaman degan. 1.5 ni? Ha. Yana desachi. Yana desa mana 14.5 dan bersin. Yana desachi. Yana desa 14 dan. Bergasini bersin. O'sha gap sizga. 1 million 400 ming so'mdan kela. Milichuda qo'zimas. Hali badan ariq, arib ketgan, anaqa qo'zimas aka, svijiy. Chiqaveradi mana shu. O'ylanmay. Yelkiyana qarang. Hajjani. Men urg'ochi olaman degan kelamiz. 60 plus, tamam. Xohlang 65 plus minus pichvon. Farqi yo'q. Qo'chqirlarni qarang. Hajjani. Bu yil kuziga qochaveradigan variant desak bo'lmaydi, lekin bu yildan keyin qo'shsangiz, yanada oyoq qo'lini uzaytirib, haqiqiy cho'zib oladi. Ana shunda akalar haqiqiy qo'y qo'ydek bo'ladi. Keyin qo'ydi bolasi ham yaxshi bo'ladi. Telefon qilishga shoshilavering. 1 million 400 dan. İçide bir de koçkarını koşup Allah'a da savda buladı o. Hani yine bir monitör izlemi de koçkarımdan getirgen de böyle mi? Ha koçkarını geliştirmeyi. Ha telefon kalı kaç kurası. O hiç öyle olunca tevek geldi işini bitirdi. Yani. Tırs tırs like'lı bas koş değilsen çıkabeyin. Hey! Ha. Ne işte ettik sözü? Hop 2, 4, 6, 8, 10, 13, 14 de. 14 de. Bir de koçkarımın 15 de olarak. Rasa paçki olarak. Rasa paçki. Mene imkanı kettiyse. Telefon qilishga shoshilavering. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.